Hurmatli do'stlar, bizni qo'llab-quvvatlayotganingiz uchun Hurmat jamoasi nomidan katta rahmat aytmoqchimiz. Ammo kanalimiz rivojlanishi, unda kontent to'xtovsiz chiqishi uchun kanalga obuna bo'lishingiz hamda yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishingiz biz uchun nihoyatda muhim. Qolaversa, ushbu videoni do'stlaringiz bilan o'rtoqlashing. Siz uchun bu sarflangan bir soniya xolos, biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyatdir. Hurmat bilan Hurmat jamoasi. Marhamat, tomosha qiling. Sonni shunday bir savol bilan boshlayman. Sizningcha, mana siz shaxsan boymisiz? Menchi? Meni boy odam deb o'ylaysizmi? Butun Rossiya haqida nima deyish mumkin? Biz 90-chi yillarni boshdan o'tkazdik. Maosh yillar davomida kechiktirildi. Savdo markazlari va chet el avtomobillari paydo bo'la boshlagan 2000-chi yillarni ko'rdik. Ray klubida esa butun bir viloyat byudjeti bir kechada sovurilishi mumkin edi. Endi siz bizni boy deb o'ylaysizmi yoki hali ham kambag'almizmi? Bu yaxshi ishlayapmizmi? Rossiyada ishlab chiqarilgan deb yozilgan chiroq yaxshi yonayaptimi? Usta menga yaqinda ta'mirlab bergan rozetkam yaxshi qilinganmi? Provayderimda internet tezmi? Men buyurtma bergan kuryer 15 daqiqa oldin vegetarian kolbasasini tezda yetkazib berdimi? Va hatto bu sonda yaxshi reklama chiqardimi kabi omillarga bog'liq. Bularning barchasi ta'sir qiladi. Oxirgi yillarda qilgan barcha foydali ishlarni jamlab yalpi ichki mahsulotni olamiz. Ha, o'sha yalpi ichki mahsulot. Va nihoyat yalpi ichki mahsulot nima ekanligini tushunish uchun men sizga shunday savol beraman. Siz ovqat pishirganingizda yoki tozalaganingizda mamlakat yalpi ichki mahsulotini oshirasizmi? Nima deb o'ylaysiz? Yo'q. Chunki bu ish uchun hech kim sizga pul to'lamaydi. Bundan kelib chiqadiki, agar siz ishiga yarasha maosh oladigan xizmatkor bilan turmush qursangiz, mamlakat yalpi ichki mahsulotini kamaytirasiz. Chunki endi u xuddi shu ishni tekinga qiladi. Mamlakatning yalpi ichki mahsuloti qanchalik ko'p bo'lsa, uning iqtisodiy qudrati shunchalik yuqori bo'ladi. Mana bu iqtisodiyotda qudratning haqiqiy taqsimot xaritasi. AQSh, Yevropa va Yaponiya eng qimmat tovar va xizmatlarni ishlab chiqaradi. Bu mamlakatlarning yalpi ichki mahsuloti juda katta, ammo Afrikada hammasi achinarli va siz Rossiyani darhol topa olmaysiz. Mana u, Shvetsiyadan biroz ko'proq. Ma'lum bo'lishicha, Rossiya Shvetsiyadan boyroq ekan. Ha, lekin negadir o'zimni o'rtacha shvetsiyalikdan boyroq his qilmayman. Yo'q, rostdan ham. Rossiya yalpi ichki mahsuloti faqat ruslar, shvetsiyaliklarga qaraganda ko'proq bo'lgani uchungina yuqori, ammo aholi jon boshiga yalpi ichki mahsulot bo'yicha biz Shvetsiyadan 9 barobar kambag'almiz, ammo baribir xitoyliklardan bayroqmiz. O'rtacha har birimiz yiliga 11 ming dollarlik mahsulot va xizmatlar ishlab chiqardik, ya'ni taxminan 800 ming rubl va o'sha 800 mingni to'lash adolatdan, lekin buning qanday ilojisi bor? Axir Rossiyada eng odatiy ish haqi hali ham 30 ming rubl. Bu yiliga 360 ming rubl degani. Albatta, menda matematika bilan hammasi yomon. Ha, lekin mening fikrimcha bu ikki barobar kamroq. Pul qayerga ketdi? Siz bozorning ko'rinmas qo'li yoki bugungi kunda aytilganidek, bozor hal qiladi frazasi haqida eshitgan bo'lsangiz kerak. Ha, shunday. Bozorning ko'rinmas qo'li. Agar to'liq erkinlik berilsa, pulni tezda kambag'allardan boylarga o'tkazadi. Xuddi shunday. Vaksincha emas. Demak, 9 kishi 30 ming rubldan, lekin 1 kishi 1 million oladigan mamlakatda o'rtacha daromad, har bir kishi 127 ming rubl oladigan mamlakat bilan bir xil ekan. O'sha gaz sektoridagi eski latifada bo'lgani kabi, kolxoz direktorining xotini yiliga 100 ta erkak bilan tanishadi. Sog'uvchi esa hech kim bilan tanishmasa ham, o'rtacha hisobda ikkovi ham yengil tabiatli, chunki yiliga 50 ta odam bilan tanishdi. O'rtacha statistik ma'lumotlar shunday hisoblanadi va bu nafaqat bizniki. Agar amerikaliklar qadimgi Misr davridan beri kuniga 10 ming dollar jamg'argan bo'lsa, bugungi kunda u dunyodagi eng boy 5 kishi boyligining atigi 20%ini to'plagan bo'lardi. Ulardan 4 nafari amerikaliklar. Qanday qilib dunyodagi barcha pullar kichik bir guruh odamlarga tegishli? Javob juda oddiy. Katta iqtisodiyotda hamma ham tanlanavermaydi. Agar siz kapitalizmni shafqatsiz mashina deb hisoblasangiz, bu haqiqatdan ham shunday. Shuning uchun kapitalizmga qarshi kurashish modaga aylandi. Axir kimdir hamma narsaga ega, boshqalar esa hech narsaga ega emas. Odamlar esa tenglikni xohlaydi. Qo'shma Shtatlarda siyosatchilar hatto boylarga soliq, ya'ni boylarni to'liq soliqqa torting degan libosda chiqishadi. Va Squid Game seriali juda mashhurlikka erishdi, chunki u stereotiplar asosida olingan va ko'pchilik faqat qarzlarni to'lash uchun ham o'z hayotlarini xavf ostiga qo'yishga tayyor ekanligini ko'rsatdi. Ular uchun o'lim qashshoqlikdan afzaldir. Ammo bugun siz va men kapitalizmga qarshi kurashmaymiz. Yo'q, balki barcha ichki elementlar
narsalarni bilib olamiz va u qanday ishlashini ko'rib chiqamiz. Agar siz biror narsani yengishingiz mumkin bo'lsa, uni boshqaring. Ushbu son uchun biz har bir jamoa a'zosida pul haqida nima bilmoqchi ekanligini so'radik va iqtisod fanlari doktori Moskva davlat universiteti dekani Aleksandr Auzan, iqtisod fanlari nomzodi investor musiqachi va xulinomika kitobi muallifi Aleksey Markovga savollar berdik. Shunday qilib biz sizga hammasini qanday bo'lsa shundayligicha aytib beramiz. Iloji boricha jiddiy va foydali. Bu soni oxirgacha kuzatib boring, chunki u siz va sizning pullaringiz haqida. Hozir siz hammaga shunchaki pul chop etish mumkinmi yoki yo'qmi? Nega sud qadog'i borgan sari kichrayib bormoqda? Markaziy bank asosiy stavka bilan aldayaptimi? Nima uchun ko'proq va ko'proq daromad olib, kamroq va kamroq narsa sotib olishingiz mumkin? Qayerda foiz olmaydigan, aksincha qo'shimcha pul to'laydigan ipoteka mavjud? Nega futbolchilar o'z darvozalariga gol urishadi? Nega rossiyalik oligarxlar Londonda sudga da'vo qilishmoqda? Va biz oxir-oqibat qanday qilib boyib ketishimiz mumkin kabi savollarga javob olasiz. Ayni dam shu yerda hozirmiz. Zamonaviy O'zbekistonda. Betakror, yorqin va o'ziga xos makonda. Ayni dam shu yerda hozirmiz. Mohira yorqin ranglar bilan hayratga solayotgan joyda. Akmal innovatsion texnologiyalar ila ilhombaxsh etayotgan yurtda. Nigora ajoyib topilmalarini baham ko'rayotgan yerda. Ayni dam shu yerda hozirmiz. Fikrlab, ishlab, orzu qilib, kashf etib, zamonaviy va beqiyos O'zbekistonni bunyod etayotgan har bir o'zbekistonlikdan ta'sirlangan holda. Ayni dam shu yerda hozirmiz. Birgalikda sizga yangi imkoniyatlar eshigini ochish uchun va biz ayni dam shu yerda ekanimizdan xursandmiz. TBC Bank. O'zbekistondagi birinchi raqamli bank. Yo'p. Yan. Iqtisodiyot qayerdan boshlanadi? Puldanmi? Yo'q, doim ham emas. Pulsiz iqtisodiyot mavjud bo'lishi mumkin, ammo iqtisodsiz pul bo'lmaydi. Agar siz o'rmon bo'ylab yurib, meva tersangiz va uni darhol yesangiz, bu iqtisod emas. Agar siz bu mevani uyga olib kelsangiz, uni xotiningizga bersangiz va undan pirog pishirsa, bu iqtisoddir. Uyda o'sha meva cheklangan manbaga aylanadi va siz ushbu cheklangan manbani yaxshiroq tasarruf qiladigan kishiga berasiz. Xudolar aqldan ozgan bo'lsa kerak filmi Kalahari cho'lidagi aqlli odamlar haqida hikoya qiladi. Ularda hamma narsa umumiydir, ammo bir kuni rahbar xudolarning sovg'asi bo'sh qo'li shishasini topadi. Bu narsaning o'xshashi yo'q edi. U ilon terisini qayta ishlash, doira chizish, donlarini va Hindiston yong'og'ini maydalash uchun qulay edi. Ammo muammo shundaki, xudolar faqat bitta narsa yuborgan va hamma uni xohlagan. Bu odatiy iqtisodiy vaziyat. Dushmanlar birinchi marta hasad, g'azab va adolatsizlikni his qilishadi. Qabila rahbari bu muammoni marksistcha tarzda hal qiladi. Dunyoning chetiga borib, bu shishani hech kimga tegishli bo'lmasligi va zarar keltirmasligi uchun tashlab yuboradi. Davomini aytmayman. Ajoyib film, o'zingiz ko'ring. Lekin nega buni aytib beryapman? Iqtisodiyot har doim cheklangan resurs va undan qanday foydalanish haqidadir. Ilgari odamlar puldan oldin tovarlarni tovarga almashtirgan, to'g'rimi? Yo'q. Antropologlarning ta'kidlashicha, bir qishloqda odamlar tovar va xizmatlarini qarzga berishgan. Qarz puldan ancha oldin paydo bo'lgan. Loy lavhalar va idishlardagi eng qadimgi matnlar nafaqat xudolar va shohlar haqidagi afsonalardir, lekin shuningdek eslatmalar, siz menga juda ko'p bug'doy qarzdorsiz kabi. Okey, ammo boshqa qishloqdan kelgan odam bilan qanday savdo qilingan? Qarz ish bermaydi. Darhol sodir bo'ladigan almashuv uslubi kerak, lekin nimani ayirboshlash mumkin? Bir odam hech kimga kerak bo'lmagan etiklar evaziga qimmatbaho bug'doy olishni taklif qiladi. Javob oddiy. Siz almashish oson va ikkalasi tomonidan ham qadrlanadigan resursga ayirboshlashingiz kerak. Masalan, kakao, loviya yoki choy. Ammo ularning sifati buziladi va hamma ham ularni chet elda sevmaydi. Shuning uchun odamlar tezda oltin va kumushga o'tishdi. Ularning yaroqlilik muddati yo'q va ularni har qanday joyda ham topish bir xil darajada qiyin. Ba'zi tangalarda bir to'plamni bir vaqtning o'zida o'tkazish uchun teshiklar qilingan. Boshqalari qovurg'ali edi. Odamlar metalga ega bo'lish maqsadida yon tomonlarini kesish vasvasasiga tushmasliklari uchun. Vaqt o'tishi bilan odamlar banknotlarga o'tishdi va ularning har birining oltinning bir qismiga almashtirish mumkinligini va'da qilishdi. 1971-yildan boshlab avvaliga AQSh, keyin esa boshqa davlatlar ham bu va'dadan voz kecha boshladi. Ha, pul hozir oltin bilan ta'minlanmaydi. Ular fiatga o'tishdi. Ya'ni latincha fiat shunday bo'lsin so'zidan.
Boshqacha qilib aytganda, biz Moskva tasvirlangan pul qog'oz 100, Xabarovsk tasvirlangan pul qog'oz esa 5000 deb kelishib olganmiz. Lekin nima uchun aynan bu raqamlar? Nega aynan 50, 100, 200, 2000 balki 30, 700 emas? Bu banknot qatori deyiladi. U oddiy matematik masalani hal qiladi. Eng kam miqdordagi banknotlar yordamida istalgan miqdorni qanday yig'ish mumkin? Buning uchun 10lik sanoq tizimida ular 2, 5 va 10 ga bo'linishi kerak. Ulardan 7 va 9 va masalan 14 ni to'plash oson. Shuning uchun deyarli barcha valyutalarda 1, 2, 5, 10, 100, 500, 1000, 2000 va 5000lik pullar bor. Lekin 0 nominal ham bor. Masalan, 0 yevrolik banknot. Uning barcha belgilari va gologrammalari mavjud. Lekin u bilan bir narsa sotib ola olmaysiz. Bu shunchaki suvenir sifatida chiqarilgan. Ha, yevropaliklar hazil tuyg'usiga ega. Ular pulning o'ziga xos qiymati yo'qligini tushunishadi. Hamma uni qabul qilishga rozi bo'lgan, xolos. Shunday qilib pul bilan iqtisodiyot mashinasi haqiqatan ham ishga tushdi va ba'zilar katta boyliklar to'plashdi. Ammo bundan keyin nima qilish kerak? Scrooge McDuck kabi tangalar hovuzga sho'ng'ish nafaqat xavfli, ya'ni ular qattiq balki samarasiz hamdir, chunki kapital shunday o'smaydi. Pul shunchaki bo'sh qoladi. Nima qilish kerak? Odamlar shunday fikrni o'ylab topishdi. Puli bor, lekin g'oyasi bo'lmaganlar g'oyasi bor. Lekin puli bo'lmaganlarga qarz berishadi. Bu kredit deb ataladi. Ammo muammo bor. Kredit olib, uni kazinolarda sovuradigan odamlar bor. Bunday odamlarga qarz berish esa xavflidir. Shuning uchun bizga kimga qarz berish mumkinligini va kimdan shubha qilish kerakligini aniqlaydigan hakam kerak. Bizga banklar kerak. Italyancha banko so'zidan olingan banklar. Ya'ni to'g'ri ma'noda venetsiyalik savdogarlar o'tirib, bir tangani boshqasiga almashtiradigan skameyka demakdir. Shunday qilib banklar pulli odamlardan g'oyalarga ega odamlarga tangalarni o'tkazadilar. Ular depozitlarni masalan 5% bilan qabul qilishadi va 15% dan kredit berishadi. Borishu umuman olganda ha. Ammo banklar o'ylamasdan qarz berishmaydi. Ular qarzni o'z vaqtida to'lash ehtimoli yuqori bo'lganlarga yuqori reyting berishadi. Aytgancha kredit byurosining veb-saytida reytingingizni osongina tekshirishingiz mumkin. Men bu yil tekshirib ko'rdim va mening reytingim yuqori. Axir men 2011-yilda olgan MacBook'im uchun kreditni to'laganman va bir vaqtlar kreditga berilgan 3ta mashinani pasportim o'g'irlanganida olishganimni isbotlaganman. Aslida men kredit olmaganman, ular firibgarlar edi. Ha, hayotimda shunday qiyinchiliklar ham bo'lgan. Xudoga shukrki, men ulardan xalos bo'ldim. Mayli, men haqimda gapirmaylik. Xullas, bankirlar pulni arzonga olib, qimmatga sotadilar. Farqidan esa ko'p foyda ko'radilar. Shunday qilib, bu qandaydir qonuniy firibgarlikka o'xshaydi. Qaysidir ma'noda, ha, shunday. Bu butun jamiyat uchun foydali. Asosiysi ular pul beradigan g'oya daromad keltirishidir. Agar siz bankdan biror foyda berishi dargumon bo'lgan televizor uchun kredit olsangiz, bu yomon. Agar to'g'ri ma'noda siz uchun ishlaydigan traktor uchun bo'lsa, bu yaxshi. Axir siz ushbu resursdan qanday foydalanishni bilasiz. Shunda u sizga yiliga 15 emas, balki 50% foyda olib keladi. Bu holda qarz olish va o'sish siz uchun foydalidir. Bank pulni qabul qilib, kredit ko'rinishda berayotgani uchun pulni umuman saqlamasligi ma'lum bo'ldi. Ammo biz kinolarda ko'rgan oltin va banknotlar bilan to'ldirilgan ombor haqida nima deyish mumkin? Bank pulni ushlab turadi, lekin faqat bir qismini. U qolgan pulni ko'paytiradi va qarang, qanday ustalik bilan buni amalga oshiradi. Aytaylik, siz bankka 1 million rubl qo'ydingiz. Bank uning 100 mingini zaxira shaklida saqlaydi. Qolgan 900 mingni esa kreditga beradi. Bu kredit evaziga yana bir kishi mashina sotib oldi va mashina sotuvchisi 900 ming rubl daromadni qaysidir bankka qo'ydi. Ulardan 900 mingi zaxirada qoldi. 810 mingni esa bank yana yangi kreditga berdi. Jarayon davom etmoqda. Pul doimiy ravishda hisob raqamiga kiritiladi va dastlabki million 10 millionga aylanmaguncha kreditga beriladi. Bank tizimi sizning millioningizni qarzga berish orqali 9 million rubl yaratdi. Bu kreditorlarning ko'pchiligi qarzlarini to'lashi va omonatchilarning ko'pchiligi omonatni muddatidan oldin olib qo'ymasligiga asoslanadi. Ya'ni bankka qo'ng'iroq qilib, men 1 millionimni qaytarib olmoqchiman desangiz, ular sizga kechqurun kelib olib keting deb javob berishadi. Agar siz 10 millionimni qaytarib olishni xohlayman desangiz, ertaga keling, kollektorlar kelishadi deyishadi. Ammo agar siz men 1 milliardimni qaytib olishni xohlayman desangiz, og'ir xursinish pauza va nega bizni oldinroq ogohlantirmadingiz? Bir oydan keyin keling degan javobni eshitasiz. Ammo agar siz biroz aqldan ozgan bo'lsangiz va niqob kiyib bankka to'poncha bilan bostirib kirishga qaror qilsangiz, xavsalangiz bir bo'lish xavfiga duch kelasiz. Ha, chunki u yerda milliardta pullar bo'lmaydi. Demak, bankda hammaga birdaniga to'lash uchun jismoniy pul yo'qmi? Ha. Ha va yana ha. Bu bankning hiylasi. Agar siz omonat ochsangiz va muddatidan oldin pul olsangiz, foizlar shunchaki yo'qoladi.
Hammaga salom, Xurmo ijodiy jamoasidan yaxshi yangilik. Agar siz kibersportga qiziqsangiz yoki shunchaki kompyuter yoki telefonda o'yin o'ynashni yaxshi ko'rsangiz, unda bizda KiberUz loyihamiz aynan siz uchun. Yangi chiqayotgan o'yinlar, qiziqarli turnirlar va noodatiy faktlar barchasini KiberUz loyihasidan topishingiz mumkin bo'ladi. Ishoning, ketqizgan 1 sekund vaqtingizga ham achinmaysiz. Bizning loyihani mana bu yerda yoki video ostidagi ko'k silkani bosib tomosha qilishingiz mumkin. Ko'rishguncha. Bankga hazil qilib hoziroq kartalardan pul yetish uchun yugurmang. Siz mening obunachilarim, 4.5 milliondan ko'proqsiz va bankda vahima paydo bo'lishi mumkin. Aytaylik, siz omonatingizni yechib olishga qaror qildingiz, hammasi joyida. Bankda bir vaqtning o'zida butun summani qaytarish uchun pul bor. Lekin siz do'stingizga ham bankga ishonishni to'xtatishni aytdingiz. U ham bankdan pul olish uchun ketdi, qaytarib oldi. Do'stingiz qarindoshlari va hamkasblariga omonatlarni yechib olishni maslahat berdi. Ular bankni yanada bo'shatishdi. Bank juda yomon ishlayotgan haqida mishmishlar tarqaldi. Domino effekti paydo bo'ldi. Inertsiyaga ko'ra hamma pul olishni boshladi va bankda hisob varaqalarida to'liq miqdor yo'q. Pul kreditlarda. Natijada bank haqiqatan ham butun summani bir vaqtning o'zida to'lay olmaydi va bankrot bo'ladi. Bu o'z-o'zini amalga oshiradigan bashorat kabidir. Ya'ni agar odamlar bank ularga pulni qaytarishi mumkinligiga ishonsa, u haqiqatan ham uni qaytarib berishi mumkin. Odamlar ishonishni to'xtatsalar va pullarini qaytib olishni boshlasalar, bank ortiq pulni qaytara olmaydi. Lekin odamlarning banklarga ishonishi davlat uchun foydali. Shu sababli ular omonatlarni sug'urtalash agentligini tuzganlar. Bu davlat korporatsiyasi bo'lib, unga banklar barcha omonatlardan kichik foiz beradi va agar banklardan biri bankrotga uchrasa, agentlik omonatchilarga pulni qaytarib beradi. Masalan, Rossiyada barcha depozitlar va kartalardagi pullar 1 million 400 ming rublgacha sug'urta qilinadi. Jumladan bular kim millioner bo'lishni xohlaydi o'yinidagi kabi kuyib ketmaydigan miqdorlardir. Banklarning o'zlari bizni ishonch uchun qanday mukofotlashlarini bilasizmi? Daromadning bir qismi bilan bo'lishishadi. Misol sifatida Tinkoff qora kartasi misolida 3 ta hilani tushuntiraman. Birinchi hila karta orqali har bir to'lovda banklar do'kondan xizmat foizini oladi va acquiring deb ataladi. Shunday qilib Tinkoff sizga barcha xaridlarning 1%ini naqd pul shaklida qaytaradi, lekin har oy sizga 3 ta toifani tanlash imkoniyatini beradi. Ular uchun 15% gacha mablag' ajratadi. Masalan, siz uchun eng maqbullari dorixona, karta almashish yoki restoran. Bu mavhum bonuslar va ballar emas, balki ish haqi kabi har oy kartangizga tushadigan haqiqiy rubllardir. Ikkinchi hila, ilovada siz Duna 21 Pilots konserti yoki yangi shouga chipta sotib olishingiz va xaridingiz uchun 20%gacha kashbek qaytarib olishingiz mumkin. Lekin nima uchun bank pulni qaytarishi kerak? Bu qanaqa bemanalik? U orqali korxonalar yangi mijozlarni jalb qiladi. Mijozlar esa korxonalar reklama uchun tejagan pullariga ega bo'lishadi. Juda oddiy. Va uchinchi hila, bank kartada qoldirgan pulning bir qismini o'z ichiga beradi va sizga yiliga 6%gacha haq to'lanadi. Ha, pul tez o'smaydi, chunki inflyatsiya hali ham yuqori darajada. Lekin eng muhimi, ular o'z qiymatini yo'qotmaydi ham. Bu qishki kurtkada 1000 rubl qoldirib, 1 yildan so'ng 1060 rubl topishga o'xshaydi. Sizning kurtkangiz. Shunday qila oladimi? Men o'zim Tinkoff qora kartasidan foydalanaman. Bu uzoq vaqtdan beri mening va yaqinlarimning shaxsiy kartasi. Bekorga emas, bu haqiqatan ham ajoyib bank. O'zingiz sinab ko'ring. Tavsifdagi havoladan foydalanib, Tinkoff qora kartasiga buyurtma bering va dastlabki 10 ming rublni sarflaganingizda 1.5 ming rublga ega bo'ling. Shuningdek, agar siz kartani 31 oktyabrgacha buyurtma qilsangiz, abadiy bepul xizmatga ega bo'lasiz. Hatto qayta chiqarilgandan keyin ham. Havola tavsifda berilgan. Biz esa kapitalizmni qurishda davom etamiz. Yaxshi, bilib oldikki, banklar ba'zi odamlardan pul olishadi. Bu depozitlar. Ularni boshqa odamlarga berishadi, bu esa kreditlar va ular biz bilan rublni kashbek va balansdagi foizlar orqali baham ko'rishadi. Iqtisodiyot rivojlanmoqda, lekin baribir bizda pul yetishmovchiligi bor. Qanaqasiga? Bu yerda biz qiziqarli savolga duch kelamiz. Nega biz ularni shunchaki chop eta olmaymiz? Nega chop eta olmas ekamiz? Chop eta olamiz. O'tgan yili AQShda 9 trillion dollar chiqarilgan. Bu bir yil ichida chop etilgan barcha mavjud dollarlarning chorak qismidir. Ushbu grafikni ko'rib chiqing. Bu yerda dollarlar kamroq chop etiladi. Bu yerda ular tezlashmoqda va bu yerda AQSh iqtisodiyotini inqirozga uchratgan COVID boshlanadi. Va ular iqtisodiyotni qo'llab-quvvatlash uchun unga katta pul inyeksiyasini kiritdilar. Ular do'kon o'yinini o'ynayotib, barglarni to'g'ri yo'l bilan emas, balki qo'shni daraxtdan terib oladigan bolalarga o'xshaydi. Lekin nima uchun ular atiga 9 trillion dollar chiqarishdi? Cheksiz miqdorda chop etish mumkin edi-ku. Ha? Mumkin. Ammo bu nimaga olib kelishi mumkinligini hech o'ylab ko'rganmisiz? Pul miqdori uning evaziga sotib olinadigan tovarlar miqdoridan ko'ra ko'payib ketadi. Chop etilgan har bir pul pochkasidan bitta banknotning xarid qobiliyati pasayadi. Bu
inflyatsiya deb ataladi. Tasavvur qiling, har bir kishi o'zi uchun milliard chop etdi va endi shaxsiy samolyot sotib olishi mumkin. Shuncha samolyotni qayerdan topsa bo'ladi? Hech qayerdan. Ishchilar shunchaki ularni unchalik ko'p miqdorda yig'a olishmaydi. Shuning uchun samolyotning narxi shunchaki osmonga uchib ketadi. Shunga qaramay, hamma ham o'z samolyotini sotib olishga yetarli pulga ega emas. Biz yana 1 milliard chop etamiz, narx yana ko'tariladi va shu tarzda cheksiz davom etishi mumkin. Samolyotlar soni bir xil bo'lib qolaveradi, faqat ular endi ancha qimmatlashadi va pul shunchaki qog'ozga aylanib qoladi. Ko'ryapsizmi? Odamlarda qancha ko'p pul bo'lsa, uni sarflash imkoniyati shunchalik ko'p bo'ladi. Bu shuni anglatadiki, ishlab chiqaruvchilar narxlarni oshirishi mumkin, chunki tovarlar cheklangan. Shunday qilib, yangi pul pochkasini chop etish orqali biz har bir alohida banknot narxini pasaytiramiz. AQSh korxona inqirozni bartaraf etish uchun 9 trillion dollar bosib chiqardi va ular inqirozni bartaraf etishdi. Ha, ammo inflyatsiya 5% ga oshdi, ya'ni 1 dollar evaziga endi 5% ga kamroq narsa sotib olish mumkin. Butun dunyo hamma narsani dollarda sotib olayotgani sababli dunyo bo'ylab tovarlar narxi ko'tarildi. Okay, inflyatsiya haqida davom etamiz. Hozir esa siz inflyatsiya shaxsan sizga qanday ta'sir qilishi mumkinligini tushunasiz. Nima uchun 10 yildan beri maoshingiz o'sib borayotgani, lekin turmush darajasi o'zgarmaganlik haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? O'shanda o'zingizga kvartira sotib olmaganingizdek, siz hali ham bunday qila olmaysiz. Rubldagi summa, ya'ni nominal ish haqqi o'sib bormoqda, ammo pul asta-sekin qadrsizlanyapti. Haqiqiy maosh esa, ya'ni bu maoshga sotib olinadigan narsalar soni o'zgarmagan. Misol uchun, 10 yil oldin siz 40 ming rubl maosh olardingiz va o'zingizga ikkita muzlatgich sotib olishingiz mumkin edi. Va endi sizning maoshingiz 100 ming rubl, lekin siz hali ham ikkita muzlatgich sotib olishingiz mumkin, xolos. Va hatto undan ham kamroq. Hozir Rossiyada inflyatsiya 7% ni tashkil etadi. Ya'ni o'z o'rinda qolish uchun 7% ko'proq daromad olish kerak. 7 ming rubl emas, balki 7%. Ya'ni agar siz 100 ming rubl maosh olsangiz, unda bu yil 107 ming rubl, keyingi yili 114,5, keyin 122, 131 va 5 yil ichida 140 ming rubl daromad olishingiz kerak. Va bu shunchaki bir joyda qolish uchun. Endi siz inflyatsiya haqida bilasiz. Ammo shrinkflyatsiya haqida biror narsa eshitganmisiz? Bunda narx bir xil bo'lib qoladi, lekin tovarlar miqdori qisqaradi. Masalan, rastalarda 50 rublga 1 litr sut emas, balki 0.95 litr turadi. 10 ta tuxum emas, balki 9 ta. Tableron shokoladida esa tog'lar torroq, ular orasidagi vodiy esa tobora kengroq. Shrinkflyatsiya ham inflyatsiya, faqat niqoblangan holdagisi. Inflyatsiya aksincha ham bo'ladimi? Ha, bu deflyatsiya deb ataladi. Va u yanada yomonroq. Pul tovarlardan ancha kam bo'lganda ularning narxi tushadi. Bu ajoyib tuyuladi, ha, lekin faqat boshida. Keyin odamlar pul sarflashni to'xtatadilar. Chunki bir oydan so'ng xuddi shu narxda Lexus sotib olishingiz mumkin bo'lsa, nima uchun Toyota sotib olasiz, to'g'rimi? Va ayovsiz doira hosil bo'ladi. Odamlar pullarni yostiq ostida saqlaydilar. Biznes narxlarini yanada pasaytiradi. Xodimlarni ishdan bo'shatishadi. Omborlar esa hech kim sotib olmaydigan tovarlarga to'la bo'ladi. Yaponiyada 90-chi yillarda shunday bo'lgan va bugungi kunda Daniyadagi bank 0.5% ga ipoteka olishni taklif qilmoqda. Ya'ni siz qarz olganingizdan biroz kamroq berishingiz kerak bo'ladi. Ammo komissiyani hisobga olsak, siz bundan foyda ko'ra olmaysiz va ko'chmas mulk narxlari ham ko'tarilishi aniq emas. Ha, inflyatsiyani nazorat qilish kerak, lekin deflyatsiyaning ham oldini olish kerak. Mamlakat iqtisodiga ta'sir qiladigan turli qarorlar qabul qiladigan siyosatchilar kelib ketaveradi, lekin iqtisod qoladi. Shuning uchun ko'pgina mamlakatlarda pul davlat tomonidan emas, balki mustaqil markaziy bank tomonidan chop etiladi. U faqat faktlar va raqamlarga ishonadigan va hatto qirollar ham ular bilan muzokara olib borish kerak bo'lgan taxtalar o'yinidagi temir bankga o'xshaydi. Markaziy banklar pulni nazoratsiz bosib chiqarmaydilar, lekin juda ehtiyotkorlik bilan va ularni Pavel Durov kabi har tarafga sochmaydilar. Ular oddiy banklarga aniq hisoblangan foizlarda kreditlar beradi. Bu asosiy stavka deb ataladi. Biz u haqida televizorda tez-tez eshitamiz. Deyarli har kuni u o'sadi va tushadi, lekin bu tasodif emas. Markaziy bank foizni aniq hisoblab chiqadi. Agar inflyatsiya yuqori bo'lsa, u asosiy stavkani oshiradi. Ya'ni oddiy banklarga yuqori foiz stavkasida kredit beradi. Oddiy banklar esa odamlar uchun kredit bo'yicha foiz stavkalarini ham darhol oshiradilar. Aks holda ular uchun ishlash shunchaki foydali bo'lmay qoladi. Odamlar esa foiz stavkasi yuqori bo'lgani uchun kamroq kredit oladi. Ular kamroq pul sarflashadi va yangi qarzlarga botmaslikka harakat qilishadi. Iqtisodiyot barqarorlashadi va agar inflyatsiya past bo'lsa, markaziy bank aksincha asosiy stavkani pasaytiradi. Ya'ni banklarga arzon kreditlar beradi. Banklar esa arzon kreditlarni odamlarga beradi va odamlar ularni olishga ko'proq pul sarflashga, ko'proq biznes ochishga harakat qilishadi. Ishbilarmonlik faolligi ortib boradi, iqtisodiyot o'sadi. Asosiysi muvozanatni saqlash. Markaziy bankda ikkita nazorat tutqichi mavjud. Bu chop etilgan pul miqdori va asosiy stavka. Shunday qilib, u muvozanat taxtasidagi mana bu odam kabi muvozanatni saqlaydi. Bir tomondan past inflyatsiya va yuqori ishsizlik, ikkinchi tomondan yuqori inflyatsiya va past ishsizlik o'rtasidagi muvozanat.
O'tgan 8 yil ichida asosiy stavka shunday o'zgardi. Markaziy bank uni 2014-yilgi inqirozni yumshatish uchun oshirdi va keyin uni tushira boshladi. Yaxshi, bosmaxona ko'proq pul chiqargan, ko'proq daromad, ko'proq sarflar va inflyatsiya hatto nazorat ostida. Lekin hamma pul. Muammo shundaki, barcha pullar kichik bir guruh odamlar qo'lida yig'ilgan. Uni qanday hisoblash mumkin? Tengsizlikni qanday o'lchaymiz? Gini koeffitsientidan foydalanib, u oddiy grafik bilan hisoblanadi. Gorizontal o'qda mamlakat aholisi, vertikalda umumiy daromad. Mukammal teng jamiyatda chiziq to'g'ri bo'ladi. Ya'ni aholining 10% daromadning 10%ga egalik qiladi. 50% 50 va hokazo. Mutlaqo teng bo'lmagan jamiyatda esa bir kishi barcha pulga ega bo'lsa, grafik gorizontal o'qqa yopishadi va keyin yuqoriga keskin ko'tariladi. Bu mutlaq tengsizlik chizig'i va bu mutlaqo tengsizlik chizig'i. Haqiqiy mamlakatlarda jadval o'rtada joylashgan, teng mamlakatlarda to'g'ri chiziqqa yaqinroq, teng bo'lmagan mamlakatlarda esa kuchliroq egiladi. Tenglik chizig'i va grafiklar orasidagi maydonni chizig'i ostidagi umumiy maydonga bo'lamiz va o'sha Gini koeffitsientini olamiz. 0 to'liq tenglik. Bir esa barcha daromad bir kishi qo'lida, boshqalar esa hech narsaga ega emasligini bildiradi. Sotsializm g'alaba qilingan mamlakat Norvegiyada Gini koeffitsienti 0.27 ga teng. Tengsizlik avjida bo'lgan Braziliyada 0.54, Qo'shma Shtatlar va Rossiyada esa o'rtada mos ravishda 0.41 va 0.38 ko'rsatkichga ega. Rossiyada kimnidir umarsangizgina boyib ketishingiz mumkin deb ishoniladi. Agar siz boy bo'lsangiz, demak siz kimnidir umargan bo'lishingiz mumkin. Ammo iqtisodiyotda bu har doim ham shunday emas. Kimdadir foyda bo'lsa, u kimdadir yo'qotish bo'lgan degan emas. Umumiy holat ham o'sadi axir. Boylar sarmoya kiritadi, ko'proq ishchi yollaydi, ish o'rinlari yaratadi va shu bilan ishchilarini boy qiladi. Keyin boylar ham ishchilar ham xizmatlarga sarf xarajatlarini ko'paytiradilar va bu xizmatlarni ko'rsatuvchilarga pul ishlashlariga imkon beradilar. Masalan, sartaroshlar, quruvchilar, ofitsiantlar, ular bu haqida shunday deyishadi. Suv oqimi bir vaqtning o'zida barcha qayiqlarni ko'taradi. Albatta, tengsizlikning kamchiliklari bor. Agar siz och bo'lsangiz va ovqatga pulingiz bo'lmasa, o'z ustingizda ishlash va o'zingizni rivojlantirish uchun xohish ham bo'lmaydi. Tengsizlik boylar uchun ham yomon, chunki ularning yanada boyib ketishiga imkon beradigan malakali mutaxassislar yo'q. Keyin ular qo'riqchilar yollashi, ochlar talon-toroj qilmaslik uchun panjara qurish kerak bo'ladi. Nima qilish kerak? Olib qo'yish va barchaga teng bo'lish. Biz buni allaqachon boshdan kechirganmiz. 100 yil oldin bolsheviklar bilan bizga boylardan ozgina olib, masalan, bolalar, qariyalar va muhtojlarga, mehnatkashlarga beradigan yangi Robin Hood kerak. Ammo Markaziy bank bu rolga to'g'ri kelmaydi, chunki u shunchaki pul bosib chiqaradi va foiz stavkasini nazorat qiladi xolos. Bizga yangi, kuchli tutqich, soliqlar kerak. Bu tutqich faqat davlatda bor. Davlat ideal holda hozir yaxshi ishlayotganlardan soliq yig'ib, yordamga muhtojlarga berishi kerak. Agar davlat biznesning tez o'sishini istasa, soliq imtiyozlarini joriy qiladi, tadbirkorlarni tekshirishini to'xtatadi va ularga pul ishlash imkonini beradi. Va agar u odamlarni qashoqlikdan olib chiqmoqchi bo'lsa, aksincha daromad solig'ini oshiradi, hashamat uchun soliq joriy qiladi. Olingan mablag' maktablar, kasalxonalar qurilishiga yuboriladi va to'g'ridan-to'g'ri ishsizlarga taqsimlanadi. Shunda ular qullik mehnatiga rozi bo'lmasliklari uchun yaxshiroq ish topishga vaqt topadilar. Bu yovvoyi kapitalizm emas, lekin rejalashtirilgan iqtisodiyot ham emas. Bu aralash iqtisodiyot. Davlat odamlarga qayerda va qanday ishlashni buyurmaydi. Aksincha iqtisodning urug'idek unib chiqishiga imkon beradi. Asosiysi boy va kambag'allarni soliqlar bilan bog'lab qo'ymaslik. Biz nega qo'rqishimiz kerak unda? Bizning soliqlar atigi 13%ni tashkil etadi. Men davlatdan hech narsa qarzdor emasman, u menga hech narsa qarzdor emas. Tegmaganingiz uchun rahmat va yaxshi. Lekin siz aslida qancha soliq to'layotganingizni bilasizmi? Ha, biz u haqida bir marta gaplashgandik, ammo yangi obunachilar uchun takrorlaymiz. Bu sizning mehnatingiz ish beruvchi uchun yiliga qancha turishi. Bu mashina sotib olish uchun yetarli, ammo ish haqi hisoblanishidan oldin ham ish beruvchi pensiya jamg'armasiga 22%, tibbiy sug'urta uchun 5% va ijtimoiy sug'urta jamg'armasiga 3% to'laydi. Hammasi bo'lib allaqachon 30% va keyin balansdan shaxsiy daromad solig'ining 13%ini to'laysiz. Keyin maoshingizni sarflash uchun do'konga borasiz va u yerda har bir mahsulotga 20% soliq allaqachon biriktirilgan bo'ladi. Shuningdek, benzin, tamaki va alkogol kabi tovarlar qo'shimcha ravishda aksiz solig'iga tortiladi. Bu ham soliq. Natijada siz davlatga 50% berasiz va mashinadan siz faqat vites qutisi va shassili dvigatelini oldingiz. 50%. Tushunyapsizmi? Har bir rubldan siz davlatga 50% to'laysiz. Shunday qilib 13%li afsonani unuting. Chekdagi soliq miqdorini diqqat bilan ko'rib chiqing, davlatga qancha to'laganingizni tushunib oling. 50% ko'p emas. Ha, haqiqatan ham ko'proqlari ham bor. Lekin kam ham emas.
rus amerikalikdan ko'ra ko'proq soliq to'laydi. Amerikalik 47% to'laydi, lekin rus shvednikidan kamroq soliq to'laydi. Shvedlar 76% soliq to'lashadi. Muammo shundaki, ruslar amerikaliklardan farqli o'laroq soliqlarni sezmasdan to'laydilar. Tasavvur qiling, siz Texasdagi yoqilg'i quyish shoxobchasida 2 dollarlik shokolad olyapsiz, lekin kassada buning uchun 213 sent so'rashadi. Yo'q, kassir sizdan qo'shimcha pul olmoqchi emas. U shunchaki joyda to'laydigan va mahalliy byudjetga tushadigan savdo solig'ini kiritdi. Bizning rus milliy qo'shimchasi sezilmaydigan tarzda va federal byudjetga to'lanadi va shundan keyingina u hududlarga taqsimlanadi. Bundan tashqari, mamlakatning barcha yirik kompaniyalari Moskvada ro'yxatdan o'tgan va ular soliqlarning katta qismini bu yerda to'laydilar. Qanchalik kattaligiga mana bir misol. Gazprom Sankt-Peterburgga o'zining yangi laxta markaziga ko'chib o'tganida shahar byudjeti 150 milliard rublga oshdi. Nima uchun BMW shtab-kvartirasi Myunxenda, Volkswagen shtab-kvartirasi Wolfsburgda va Microsoft 50 ming aholili Redmondda joylashganini ko'rib chiqing. Ehtimol Yandex'ni masalan Rostov, Novgorod yoki Yekaterinburgga ko'chirish kerakdir. Bozordagi har bir xariddan soliq shaklida pulning bir qismi shu shaharlar hisobiga tushsin. Soliqlar bizda aql bovar qilmas darajaga chiqarilgan. Garchi bu uyaladigan narsa emas. Bu oltin o'rda uchun to'lov emas. Bu hamma uchun zarur bo'lgan umumiy farovonlik. Ta'lim, tibbiyot, qonun va tartib uchun to'lovdir. Siz real vaqt rejimida soliqlaringiz nimaga sarflanganini kuzatishingiz mumkin. Havola manbalarda bo'ladi. Biz ushbu saytni o'qiyotganimizda nafaqaxo'rlar, harbiylar va amaldorlarga qancha pul ketganini ko'ring, ammo yo'lda qanchasi yo'qolib ketganini bilmaymiz. Lekin nega davlat odamlarga shunchaki pul bermaydi? Nega? Rossiya aynan shunday qilyapti. Harbiy, politsiya va nafaqaxo'rlarga bir martalik 10-15 ming rubldan beradi. Muammo shundaki, saylovlar oldidan mamlakat ko'pincha ba'zilarga sovg'alar beradi, qolganlarga esa pul yo'q. Lekin sabr qiling deganga o'xshaydi. Hech bo'lmaganda ozgina, lekin mutlaqo hammaga pul berish yaxshi emasmi? Yo'q, bu aqldan ozgan utopiya emas. Bu shartsiz asosiy daromad deb ataladi. Garchi u faqat Thomas More'ning Utopiya kitobida paydo bo'lgan. G'oya kattalarga pul berish, ular ishlatyaptimi yoki yo'qmi, kasalmi yoki sog'lommi, farqi yo'q. Bunday holda odamlar bir narsa bo'lsa, ochlikdan o'lmasliklarini va ko'chada qolmasliklarini biladilar. Siz o'qishni davom ettirishingiz, ijodkorlik bilan shug'ullanishingiz, yaxshiroq ish qidirishingiz yoki o'z biznesingizni boshlash uchun tavakkal qilishingiz mumkin. Ishsizlik nafaqasi ma'lum ma'noda bekorchilik uchun mukofotdir. Shvetsiyada bu 120 ming rubldan ortiq. Ikkiga uchun yetarli. Nima uchun ishlab bu puldan mahrum bo'lish kerak? Lekin shartsiz asosiy daromad siz ishlaysizmi yoki yo'qmi mutlaqo hammaga to'lanadi va agar siz ishlasangiz u yoqimli bonusdir. Bunday tajriba Finlandiyada, Ispaniyada va hatto Rossiyada xususiy kompaniyalar tomonidan amalga oshirilgan va odamlar darhol barcha pullarni ichimliklar va o'yin kulgularga ishlatishga shoshilmadilar. Ular pul haqida kamroq tashvishlanishdi, lekin ijodkorlik va tadbirkorlikka ham katta o'sish kuzatilmadi. Asosiy qiyinchilik buning uchun pul topishdir. Ko'ryapsizmi, ularni chop etish muammoni hal qilmaydi. Aksincha inflyatsiyani tezlashtiradi. Biz bu haqida allaqachon bilamiz. Shunday qilib pulning umumiy miqdori oshmaydi, lekin muammolarni qandaydir tarzda hal qilish kerak. Bu pulni kimdandir olish kerak. Har bir Rossiya fuqarosiga oyiga kamida 12 ming rubl to'lash uchun yiliga 20 trillion rubldan ortiq mablag' kerak bo'ladi. Bu Rossiyaning butun yillik byudjetidir. Ya'ni boshqa hech narsa uchun pul yetarli bo'lmay qoladi. Hozirgacha dunyoning hech bir davlatida doimiy asosda shartsiz asosiy daromad joriy qilinmagan. Nega? Shunchaki qimmat. Okay, ushbu sonda biz iqtisodiyotning barcha asosiy tarkibiy qismlarini to'pladik. Bular qarz, pul, banklar, kredit va asosiy stavka, soliqlar. Lekin go'yo nimadir yetishmayotgandek. Qandaydir sirli ingredient. Va endi biz masalaning eng muhim qismiga, ehtimol siz hali eshitmagan narsaga o'tamiz. Shunday qilib, iqtisodiyotning maxfiy tarkibiy qismi institutlardir. Bu yana qanday muassasalar deysizmi? Albatta, sizning o'qish joyingiz emas. Kengroq o'ylab ko'ring. Iqtisodiyotda institutlar o'yin qoidalaridir. Ular rasmiy, xususiy, mulk, mustaqil sudlar va shaffof soliqlar yoki norasmiy boshqalarga ishonch, sahiylik, madaniyat, korrupsiya yoki tartibni anglatuvchi mashhur nemis Ordnung bo'lishi mumkin. Aksariyat nemislar undan keyin shovqin qilmaslik kerakligini bilishadi va jigarrang shishalar shaffoflaridan alohida qayta ishlanishi kerakligini ham va bu qoidalarga amal qiladi. Aslida rasmiy institutlar qonunlar, norasmiy institutlar esa an'analardir. Ammo buning iqtisodiyotga qanday aloqasi bor? Axir biz boylik neft va gaz, uran, litiy ekanligini bilamiz. Qandaydir qoidalardan nima foyda?
Mening javobim shuki, qoidalar o'yinning mohiyatini o'zgartirishga qodir. 1994-yilgi futbol turnirida Barbados 2 ochko farqi bilan g'alaba qozonish kerak edi. Grenada esa har qanday natija bilan qanoatlanardi. 7 daqiqa qoldi. 2-1 hisob. Barbados foydasiga, ya'ni u yana bir ochko olishi kerak va vaqt tugayapti. Jamoa nima qiladi? Qo'shimcha vaqtni belgilash uchun o'z darvozasiga gol uradi. Bunda gol birdaniga 2 ochko beradi. Raqib jamoa nima qiladi? Grenada jamoasi ham o'zining darvozasiga gol urishga harakat qiladi va Barbados o'z darvozasini emas, balki ularning darvozasini himoya qiladi va yakunda baribir o'sha oltin golni urishadi. O'yin qoidalari futbol o'ynash uslubini qanday o'zgartirib yubordi? Garchi bu haqida mendan bir ayoldan so'rasangiz, men yo'q, bu mumkin emas degan bo'lardim. Iqtisodiyot haqida nima deyish mumkin? Undagi o'yinchilar ham barcha qoidalardan xabardor bo'lib, ularga tez moslashadi. Ular Davlat Dumasining veb-saytida qonunlarni ko'rishadi, faqat pora kabi so'zsiz qoidalarni boshlarida saqlashadi. Masalan, turar joy binosini qurishda barcha pudratchilar pora kutishadi. Garchi bu qoida hech qayerda yozilmagan bo'lsa-da, mustaqil sudlar va mulkni himoya qilish pul bilan odamlarni jalb qiladi. Ular o'zlaridan tortib olinmaydigan biznes ochishlari foydalidir. Shuning uchun oligarxlarimiz Londonda tez-tez sudga murojaat qilishadi, hatto rus ishlarida ham. Ular shunchaki birovning muassasasini, mustaqil sudni bir muddat foydalanish uchun ijaraga olishadi. Va shuning uchun ha, qonunlar kabi rasmiy institutlar bizni himoya qiladi. Ishonchsizlik kabi norasmiy institutlar qashshoqlikni keltirib chiqaradi. Masalan, siz do'stingiz bilan biznes boshlamoqchisiz. Siz advokatlar bilan katta shartnoma tuzishga bir oy vaqt sarflaysiz. Ammo agar bir-biringizga ishonsangiz, so'z bilan kelishib oddiy shartnoma tuzib, ertaroq daromad olishni boshlashingiz mumkin. Advokatlarga pul tejash ham oson. Shuningdek, qo'riqchilar, konserj, tugmachani bosadigan direktorlarga pul tejaysiz. Bilasizmi, siz doim tahdid ostida bo'lganga o'xshaysiz va har doim xavfsizlik uchun pul to'lashga tayyorsiz. Siz bu uchun allaqachon hamyoningizdan to'laysiz. Agar ruslar shvedlar kabi bir-biriga ishonsa, daromadimiz 69% ga oshgan bo'lardi. 69 va biz faqat bitta norasmiy muassasani tuzatdik xolos. Agar biz bir vaqtning o'zida ko'p qoidalarni o'rnatsak, nima bo'lishini tasavvur qiling. Bu mumkinmi deb so'raysiz? Ha, mumkin. Lekin tez emas. To'rtta Osiyo yo'lbarslari bunga misol bo'la oladi. Janubiy Koreya, Singapur, Gonkong va Tayvan. 100 yil oldin banan, limon maskani Singapurda qaroqchilik va giyohvand moddalar savdosi gullab yashnagan edi. Li Kuan Yu bosh vazir bo'lib korrupsiyaga qarshi kurasha boshlaganida hammasi o'zgardi. Siz uni 3 do'stingizni qamoqqa soling, nima uchunligini aniq bilasiz va ular ham bilishadi degan iboradan bilishingiz mumkin. Mamlakatda qattiq jarimalar joriy etildi. Yerga tashlangan sigaret qoldig'i uchun 1000 Singapur dollar. Kasallikni tarqatuvchi qushlarni boqish uchun esa 500 dollar. Giyohvand moddalar uchun esa o'lim jazosi. Bu to'g'ridan-to'g'ri immigratsiya kartasida yozilgan edi. Giyohvand moddalar uchun esa o'lim. Singapurga xush kelibsiz. Bu qattiq qamchilar ha, ammo yaxshi tomonlari ham bor. Biznesni oson boshlash va shaffof soliqlar. Singapurda biznesingizni ochish uchun atigi 30 daqiqa va 1 Singapur dollari ketadi. Mamlakat bojxona tariflarini nolga tushirdi va har bir xalqaro kompaniyaga Singapurda biznes ochishga rozi bo'lgunga qadar u bilan kechayu kunduz ishlagan mansabdor shaxs tayinlandi. Hozir mamlakatda banan va limon o'rniga xalqaro moliyaviy kompaniyalarning osmonopar binolari ko'paymoqda. Singapurda dunyodagi eng qattiq qonunlar mavjud. Ha, ko'p salbiy tomonlari bor. Masalan, so'z erkinligi yo'q. Barcha muxolif jurnalistlar qamoqda. Ammo boshqa yo'lbarslar buni yumshoqroq qilishdi. Gonkong ingliz huquqini Xitoy mehnati bilan birlashtirib, Tesla maskaniga aylandi. Har 5-chi avtomobil Tesla. Men buni o'zim ko'rganman. Janubiy Koreya va Tayvan esa neris qimmatbaho elektronika yig'ishni o'rgandi. Koreya o'zining norasmiy Chaebol institutini ijobiyga aylantirdi. Bu hozir eng yirik kompaniyalarni boshqaradigan klanlarning nomi. Samsung, Honda, LG kabi. Ulardagi barcha yuqori lavozimlarni direktorlarning qarindoshlari va do'stlari egallaydi. Shuning uchun qat'iy iyerarxiya va nazorat mavjud. Xulosa shuki, bugun Janubiy Koreya koinotdan chiroqdek porlaydi. Shimoliy Koreyada esa chiroqlar faqat poytaxtda yonadi. Bir xalq, bitta iqlim, bitta manba, ammo institutlar boshqacha. Ha, Janubiy Koreyada asosan boylar boyib ketgan, kambag'allar qashshoqlikda qolishgan. Shuning uchun u yerda parazitlar va kalmar o'yini kabi filmlar olingan. Ha, mamlakat oldinga sakrashga erishdi, lekin agar u yanada rivojlanmoqchi bo'lsa, soliqlarini to'g'irlashi va klan iqtisodiyotidan uzoqlashishi kerak. To'rtta Osiyo yo'lbarslari o'zlariga nisbatan halol edilar. Ha, agar sizda eski iskala, qayiq va qarmoq bo'lsa, unda zo'rman deb baqirishga hojat yo'q. Buning o'rniga to'xtash joyida xalqaro kompaniyalar quradigan aqlli odamlarni jalb qilish uchun qulay sharoitlar yaratish kerak. Yuqorida ta'kidlangan davlatlarda aynan shunday bo'ldi ham. Axir odamlar yangi neft. Yangi neft inson kapitali. Men SSRni tez-tez tanqid qilaman. Bu to'g'ri, lekin bugun uni maqtashim ham mumkin, chunki shunchaki tanqid qilish qandaydir bir tomonlama pozitsiya. Darhaqiqat, SSRda yaxshi narsalar ko'p edi. SSR dunyodagi eng kuchli
inson kapitaliga ega bo'lgan. Aynan shuning uchun shaxmat bo'yicha jahon chempionlarining ko'pchiligi sovet shaxmatchilaridir. Kompyuter odamlarni mag'lub etishidan oldin shaxmat katta xalqaro miya jangi edi. Ammo mamlakat odamlarining hayotini yaxshiroq, qulayroq, baxtliroq qiladigan tarzda miyani boshqara olmadi. Natijada biz koinotga birinchi odamni uchirdik va o'zimizning vodorod bombasini yaratdik. Lekin ular oddiy liftchik va shaxsiy kompyuter yasay olmadilar. Shu o'rinda bir savol bermoqchiman, balki avtogol urishning o'zi kifoyadir. Biz noto'g'ri mentalitetga ega, alohida yo'lga ega bo'lgan yovvoyi odamlar emasmiz-ku. Inson taraqqiyoti indeksiga qarang. Biz Yevropadan ham, AQShdan ham kam emasmiz. Bizning kuchimiz ijodkorlik va zukkolikdir. Masha va Aqlvoy multfilmi milliardlab tomoshabinlarga ega. Uni Netflix sotib olgan va qahramonlar suvenirlarini butun Yevropada topish mumkin. Mualliflik huquqi uchun pul esa mamlakatimizga yuboriladi va Yekaterina Shulman iqtibos keltirishni yaxshi ko'radigan o'sha Smisharikki ham. Smisharikkida haqiqiy falsafiy muammolar ko'tariladi. Ularni butun dunyo bo'ylab katalar tomosha qilishadi. Ba'zilaringiz buni kichik narsa kabi qabul qilasiz, lekin aslida bu ajoyib manba. Televizorda siz dushmanni radioaktiv kulga aylantiradigan qurollar haqida eshitasiz. Ammo maktab o'quvchilarimiz matematika olimpiadalarida birinchi o'rinlarni egallayotganini eshitganmisiz? Bir necha kun oldin esa rossiyalik jamoa Team Spirit xalqaro kibersport bo'yicha eng nufuzli Dota turnirida g'olib chiqdi. Bugun bu yangi shaxmatdir. Ular Rossiyada qoladimi? Ular hozirgi sharoitda ishlaydimi? Ular bizning yalpi ichki mahsulotimizni oshiradimi? Bu savollar muhim. Davlatlar ideal tarzda nafaqat aqlli odamlarni, balki yangilarni ham jalb qilishlari kerak. Va ular uchun institut qulay istiladigan stul kabi tartibga solinishi kerak. Ular biz doimo hazır qiladigan ikkita stulga o'xshaydi. Shunday bo'lsa ham, siz kapitalizmdan nafratlanishingiz, u bilan cheksiz kurashishingiz mumkin. Ammo 30 yoshga to'lmagan hamma kapitalizmda o'sgan. Kapitalizmga qarshi kurash foydali resurslarni tashlab yuborishga harakat qiladigan va shuning uchun faqat zarar keltiradigan dushmanga o'xshaydi. Hokimiyatda pul iqtisodning qon tomiridir va qon qotishlari va shish bo'lmasligi uchun davlat muassasalari tashkil etishi va odamlarga sarmoya kiritish kerak. Odamlar esa o'z malakalarini, moliyaviy savodxonligini oshiradilar. Bu haqiqatan ham zarur, shuning uchun biz ushbu sonni chiqardik. Bu biz uchun muhim edi. Va odatdagidek, aqlingizni charxlang. Matematika, fizika va biologiya fanlari bo'yicha Toshkent shahrida istiqomat qiluvchi o'qituvchilarni yangi ta'lim loyihasida hamkorlik qilishga taklif qilamiz. Batafsil ma'lumot uchun 33 kodi bilan 188 88 99 telefon raqamiga murojaat qiling. Tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Kanalimizga obuna bo'ling va like bosing. Va albatta qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. Agar sizga yoqqan bo'lsa, do'stlaringizga ham ulashing.